mana shu nikoh uzugini qo'lga kiritib, siz o'zingizni band qilishdan oldin xavfli insonlarni va xavfli insonlardan uzoq yurish bilimini paydo qilishingiz kerak. Hurmatli qizjon, hurmatli mana shu go'zal malikaning onasi, meni gaplarimdan qo'rqmang. Siz bilasizki, bu dunyo siz o'ylaganchalik xavfsiz emas. Va mana shu go'zal malikani katta hayotga qadam qo'yayotganida bilim, kasb, ko'nikma, uy ishlarini, uning bokira qalbini, uning keng ummondek orzuyu umidlarini asrash sizning qo'lingizda. Siz bunga sababchisiz. Mening go'zal malikam. Ushbu bilimlar sizga hech ham qo'rqinch tuyulmasin. Shu bilimlarni bilar ekansiz, sizning hayotingiz go'zal, rohatli, orzu umidli bo'lishiga ishonaman. Qisqa aytganda, bir so'z bilan aytganda, sosiopatlar, psixopatlar, abyuzerlar, toksik munosabatga kirishuvchi insonlarni kimligini aniqlaymiz. Ya'ni shunday xavfli insonlar borki, bu ularning genida bo'ladi. Bularni biz psixopatlar deb ataymiz. Psixopatiyalar insonni shaxs buzilishlari deyishadi va bir so'z bilan aytganda, hayotda yolg'onchi, qonunlarni mensimaydigan har bir insonni va o'sha insonni resursini o'zini ehtiyoji uchun ishlatadigan, boshqa birovlarga berahim, ulardan foydalanadigan insonlar ham borligi sizda tursin. Malika, men sizni qo'rqitmoqchi emasman. Judayam go'zal ko'ringan, o'ziga ashaddiy ishongan, sizning ko'zingizga tik qara oladigan, 10 sekunddan ortiq ko'zi pirpiramayotgan insonni bu chiroyli o'ziga ishongan ovozidan ehtiyot bo'ling. Sizning oldingizda narsissik shaxs buzilishi bo'lgan inson turgan bo'lishi mumkin. Ularni birinchi ko'rinishi judayam pedant, ajoyib kiyinishda, qaddi-qomati, savlati, turishi, kiyinishini ko'rsangiz, sizning orzuyingizdagi inson kelib chiqadi. Bu insonni Amerika diagnostikasi DSM-4 belgilari bilan aytib berishni boshlayman. Psixopatiya aytganimdek, shaxs buzilishi genda bo'ladigan bo'lsa, uning otasi ham shunaqa edi. Onasini juda ham azoblagan, u ayol qiynoqlarda yashagan degan gaplar quloqingizga eshitib qolishi mumkin. Yoki gapning orasida men otamga o'xshayman, otam ham mana shu menga o'xshagan inson bo'lgan dedimi, uning avlodida psixopatiya bor. Uning
avlodida psixopatiya bo'lishi mumkinligida mumkinligini o'ylab ko'ring. Psixopatiya bilan sotsiopatiya shaxsning antisotsial, ya'ni jamiyatga qarshi, jamiyat qonunlariga, inson qonunlariga, qalb qonunlariga qarshi boriladigan insonlar hisoblanadi. Ular bir-biriga o'xshaydi. Bir-biridan farqi bittasi hayotidagi og'ir psixologik travmalar oqibatida shunaqa bo'lib qoladi. Ikkinchisi esa genida bo'ladi. Genda bo'lganligini aniqlash uchun uning tog'asi, otasi qamalganligi, bir og'ir jazolardan o'tganligi haqida ma'lumot quloqingizga chalingan bo'lishi mumkin. Siz bu joyda to'xtang. Ikkinchisi, uning oilasida juda ham qattiq qahshatkich zarbalar beruvchi, ichuvchi, uruvchi, qiynovchi, jarohat yetkazuvchi, ruhiy tushkunlikka oboruvchi insonning bo'lishi va o'sha insonning tarbiyasida yashagan insonni sotsiopatiya. Bu ham bir psixopatiyani genda yo'q ko'rinishi deyishimiz mumkin. Bu insonlar juda ham jozibador. Juda ham qo'rqmas gapirishni biladigan, o'zini o'z holatidan ko'proq ko'rsata oladigan, yo'q narsani bordek qilib aytib beradigan, yo'q narsani bordek qilib sizga taqdim etadigan, o'zi minmagan mashinani minib kelib sizga mening mashina deb ayta oladigan, biron bir restoranga borib bu mani tog'amning restorani deb aytib oraladigan va shunchalik ishonch bilan aytadiki sizni ishontirib qo'yadigan, yolg'onni umuman yolg'ondek emas, rostdek qilib ayta oladigan insonlarni ham hayotingizda uchratib qolsangiz, bu insonlarga ishonishdan to'xtang. Xo'p. Psixologik tashxis qo'yish uchun uning jozibasi, xarizmasi haddan tashqari ekanligini, bu yoshda u ishlarni qila olishi yolg'on bo'lishi mumkinligi haqida o'ylab ko'ring. U katta pullar ko'rsatishi, kimlar bilandir telefonda gaplashib, men hozir juda katta pulni qayerdandir olaman, kimgadir beraman degan suhbatlariga ishonmasligingizni taklif qilaman. O'z ahamiyatini oshirib yuborish. Ya'ni qo'rqmasdan qo'rqituvchi gaplarni gapirish. Psixologik hayajon, his tuyg'ularga berilib o'sha gaplarni gapirayotganda o'zini juda ham grandioz katta his qilib sizga o'zini taqdim qilishi hamda aldash, shu jumladan kichik gaplarda ham aldoqni sezib qolishingiz. Bitta aldoq sezgan taqdiringizda ham to'xtang. Bitta aldoq katta aldoqni va hayot aldovini boshlanishi bo'lib qolishi mumkin. Siz hayotingizni xavfli insonlardan saqlash uchun qadam qo'ydingizmi? Aldaydigan, mashinniklik qiladigan, rahimsizlik qiladigan, o'zini juda ham bir jozibador ko'p narsaga erishgan qilib ko'rsatadigan insonlarni aniqlashda to'xtashni maslahat beraman. Bizda nima bo'ladi aytaymi? O'sha ideal inson sizning miyangizdagi ideal inson roli o'ynab beriladi. O'sha gullar, o'sha taklif qilishlar, telefonda sizga bir chiroyli gaplarni ketma-ket aytishlari, sizni hurmatingizni loyiq hech
kimdan eshitmagan gaplaringizni, erkalashlarni, men borman, men turib beraman, mendan kutishing kerak. Albatta, men hayotingda borman, hech qachon tashlab ketmayman. Yagonam, ojizmassan, ojiz emassan degan gaplarni eshitib, sizning har bir suyagingiz kuchga to'lishi mumkin. Ammo siz bitta so'rov bering. Bugun bitta muammoingiz haqida ayting, telefon ko'tarmasligi, sizga o'zingiz yetishni taklif qilish, sizni aqlsizlikda aldash, sizni ayblash, sizni o'sha muammoni yaratganligingizda ustingizdan kulish, o'sha muammoni o'zingiz ham yecha olmaganligingiz va bunday ojizani yaxshi ko'rsam noloyiqligini aytib, qistirib o'tish kabi holatlar sosiopat va psixopatlar rolida bo'ladi. Ya'ni ularda yoki psixopatiya yoki sosiopatiya bor. Bunday insonlarni narsistlar deb ataydi xalqlar, o'sha psixiatrlar, narsistik shaxs buzilishlari deb ataymiz. Va boshqa shaxs buzilishlarini ham aytib o'tasizlar. Isterik shaxs buzilishi, ya'ni o'zini tashlab yuborishi, o'zini ko'rsatishi, restoranga kelganda, "Menga qara, tez yur, mana bu yerga qo'y narsalarni" deb xuddi shu joyni xo'jayindek ko'rsatish, kimlarini, o'sha mashinasini yoki bu narsalarni ko'z qilishga, sizni ishontirishga qat'iyat bilan ko'rsatish, rol o'ynash, shunaqa chiroyli rol o'ynab berish, yoki shizoid shaxs buzilishi, ya'ni o'zi bilan o'zi sizga hech gapirmaydi, sizning hayotingizga kirib kelganligini o'zidan ham yashiradi, boshqalardan ham yashiradi. Juda ham g'alati, juda ham tushunarsiz yoki paranoyal shaxs buzilishlari. Sizdan shubhalanaveradi, gumon qilaveradi, bor deymi, aytdingmi, telegramingni ulab berasan, xavotirli shaxs buzilishlari yoki qaram shaxs buzilishlari, narkotikka qaramlik yoki alkogolga qaramlik yoki sevgiga qaramlik yoki sigaretga qaramlik. Bitta bo'lsa ham qaramlikni sezdingizmi? Bitta bo'lsa ham rahimsizlikni sezdingizmi? Bitta bo'lsa ham aldoqni sezdingizmi? To'xtang. Siz albatta yaxshi ko'rib qolgan bo'lsangiz, bu nikohga kirishingiz mumkin. Albatta yaxshi ko'rib qolgan bo'lsangiz, siz to'xtab yaxshi ko'rishni unutishingiz mumkin, lekin hayotingizni poymol qilishga haqqingiz yo'q. Ularni manipulyativ harakatlarini bilishingiz mumkin. Manipulyativ harakat. Adangga ayt, otangga ayt, akangga ayt, o'zing qilib qo'y, mam qo'lingdan keladi-ku. Shu manipulyatsiyalar shunchalik chiroyli bo'ladiki, siz bu manipulyatsiyalarni do'stona, viqorli sizga qandaydir bir yordam sifatida ko'rib qolishingiz mumkin. Bu manipulyatsiyalar. Va boshqa odamlarga hamdardlik bila olmas, bildira olmaslik. Ya'ni kimdir nimadir bo'lib qoldi, kimdir hayotida qanday og'ir voqea bo'ldi, kimdir nima bo'ldi, hamdardligi yo'q. Ichidan bir bitta rahim tuyg'usi chiqmaydi. Ichidan bitta uyalish tuyg'usi chiqmaydi. Ichidan bitta oriyat yoki g'urur tuyg'usi chiqmaganligini ko'rdingizmi? To'xtang. Ayblash gaplarini ko'p gapiradi. Otasini ayblashi mumkin, onasini ayblashi mumkin, singlisini ayblashi mumkin. Men aytgan edim, men aytganimni qilishmadi. Ota, ona, singil dedimi? To'xtang. Otasi, singlisi, akasi, opasi haqida bunday fikrni bildirdimi? Siz haqingizda ham yaqin kunlarda xuddi shunaqaga aylanib qolish ehtimolingiz bor. To'xtang.
otam yomon, onam yomon, akam yomon. Haqiqatdan yomon. Haqiqatdan alkogolik, haqiqatdan uyga pul olib kelmaydi. Haqiqatdan qamalgan. Lekin siz hozir xavfli zonaga kirib boryapsiz. To'xtang. Parazit hayot. Menga pul berib tur. Qadar beraman. Yo'q, puling kerak emas. Bilsam menga umuman puling kerak emas. Lekin sen sevganim uchungina senga ishonayapman. Seni yaxshi ko'rganim uchungina mana shu pulni to'g'ri yo'naltirmoqchiman. Men biznes qilaman, sen biznes davom ettirasan. Sen pul tikasan, men uni zo'r qilib ishlatib biror narsaga erishtirib beraman. Men haqimda yaxshi natijalar bo'ladi, bilib qo'y. Ya'ni parazit hayotga kirayotganini, ya'ni sizdan foydalanayotganligini bilmay qolasiz. Chunki sizda shunday ishontirish bo'ladiki, uning miyasidagi g'ij-g'ij aql nimagadir o'zi pul topmasdan sizning va sizning atrofingizdagilarni puliga hamla qilish bilan boshlanyapti. To'xtang. Mas'uliyatsizlik. Boraman dedi, bormadi. Kelaman dedi, kelmadi. Ishontirdi, gapini ustidan chiqmadi. Ertaga deyapti, ertani oxiri yo'q. Keyingi yil deyapti, keyingi yilda oxiri yo'q. Sizni har kuni chiroyli gaplar va chiroyli gaplarni oxirida mas'uliyatsizlik bilan boqayapti. Mas'uliyatsizligini sizga yegizdiryapti. Siz o'shandan zaharlanyapsiz. Har kuni yaxshi ko'rib kutyapsiz. Har kuni mas'uliyatni kutyapsiz. Har kuni mas'uliyat yo'qmi? To'xtang. To'xtang. Tasodifiy odamlar bilan jinsiy aloqa qilish istagi. Ya'ni hayotidagi uning hayotida bo'lgan insonlarni bemalol sizga aytib berishi. Birinchi sevgilim unaqa bo'lgan, men uni kimamday tashlab ketganman, u mandaqa yig'lagan. Hayotidagi nafaqat jinsiy aloqalarni, sevgilarni, yana bir narsalarni sizga aytib berib, sizga ruhiy, psixologik, qalbga qalbni sindiradigan zarbalar berishi. Yoki sizning oldingizda o'z-o'zidan yig'lab yuborishlari, sizning oldingizda o'z-o'zidan sigaretlarni 2-3tadan ichish, restoranda aroq zakaz qilib ichish yoki ko'chaga chiqib kelishi. Bu narkotik modda iste'mol qilishdan ham dalolat berishi mumkin. Real maqsadning yo'qligi, bola davridagi muammolar va o'sha bola davridagi xulq-atvor buzilishlari. Maktabda yomon o'qiganlik, juda ham ko'p joy almashtirganligi, qayerdan kelib, qayerda yashab, qayerga ko'chganligini bilmaysiz, tayinli uy borligini bilmaysiz, har xil joyda ko'chib yurayotganligini tushunib qolasiz, ota-onasini bir joyda muqim yashamasligini yoki ular birga yashamasligini tushunib qolasiz, ular uzoqdaligini, ular bormi yo'qligini bilmaysiz. Bu inson kim bilan tarbiya qilgan, kim bilan hayoti va qandayligini tushuna olmaysiz. O'zini yashiradigan juda ham ko'p taraflari bor va yashiradigan taraflarini ochiq-oydin aytmasdan, uni yashirib, pardani ichiga solib, boshqa narsalarni ko'rsatib, siz bilan muloqotda bo'lyapti. To'xtang. Kechasi uyg'onib ketdingiz. Telegramga kirsangiz uyg'oq. Soat 3 da uyg'oq, soat 2 da uyg'oq, soat 1 da uyg'oq. Siz uxlamaydigan odam bilan munosabat qilyapsiz. Balkim o'zingiz shuna qadirsiz, uzr. Ammo siz hozir tanishgan inson kechasi uxlamayaptimi? Bilingki, unda qandaydir kasallik bor. Kunduzi ishlaydigan odam albatta kechasi uxlashi kerak. Uning ishi, maqsadi sog'lom atrofidagi o'rtoqlari, sog'lom oilasi, sog'lom o'tmishi va sog'lom kelajagiga qarashlari yo'qmi, siz to'xtashingiz kerak. Bu joyda ruhiy psixopatlar, sotsiopatlar yoki sotsiofoblar ham bo'lishi mumkin. Sotsiofobning belgilari o'ta ham uyalish, sizga gapirganda ham yig'lab yuborish, gapirayotganda qaltirab ketish, xavotirlanaverish, gaplari juda ham uyalchang chiqishi, sizga gapirganda
hayratingizni qo'zitadigan darajada mulohaza yoki mulozamatlarni juda ham ajoyib g'alati turini sezishingiz bu sotsiofoblar, sotsiofobiyalar haqida ham bilim bo'lish kerakki, sizning hayotingizda shunday insonlar bo'lsa, ikkilanmang, to'xtang. Sotsiopatiyalar ham antisotsial shaxs buzilishiga kiradi. Antisotsial shaxs buzilishi bu insonlar hayotda juda ham travmatik hayotni boshdan kechirishgan bo'ladi. Oilasida ichuvchi ota, o'lgan yoki tashlab ketgan ona, birovlarning qo'lida tashlandiq bo'lib yashagan bola, rahimsizlik, unga rahimsizlik qilishlari, uni aldashlari, doimiy aldoqlarda ichida yashash, o'g'irlik qilish, o'g'irlik qilganligi oqibatida bir yomon hodisalarga uchrash yoki qamalish yoki shunga o'xshagan voqealar va sizga bu voqealarni aytganida o'sha inson meni tushun, men yaxshiman. Sen meni qutqarishing kerak. Bu yo'llarni men tashamasdim sen topganimda. Sen topmaganimda men hali ham shunaqa bo'lib ketardim. Yaxshi ham men seni topdim va sevgi meni qutqardi degan gaplarga ishonmang. Sotsiopatiya bilan og'rigan odamlarga xos bo'lgan umumiy belgilarni aytish boshlaymiz. Og'riqli maqsad hissi. Biror kishini hayotidagi og'rig'ini ustidan pul topishga, o'sha og'riqni ustidan yurib o'tib ketishga kuch topish. Rahimsizlik o'sha insonlarga shunchalik ham be'tibor bo'lib, og'ir kunidan foydalanib, og'ir kunning ustida pul topib, ularni qandaydir pulga kuydirib yoki ulardan foydalanib olishga kuch topadigan insonlar bo'lishi mumkin. Hamdardlik, uyalish, ularni qo'llab-quvvatlash o'rniga ularni hamdard emaslik, qochib qolish. Ularni og'ir kunida eng razil ishlarni qila olishga kuchi yetishi. Endi bularni bolaliklarida o'zini nazorat qila olmagan, maktab juda ko'p maktab almashtirgan, institutga qochib o'qigan, biron bir ishni boshini tutmagan, aniq tarbiyachisining yo'qligi kabi tarixni ham biz topa olishimiz mumkin. Juda yuzaki xarizma bo'ladi. Shundoq qarasiz o'ziga ishongan. Shundoq qarashlari, o'qdek ko'zlarini qarashlari, o'zini qaddi-qomatlarini ko'rib, siz oldingizda o'ziga ishongan inson bor deb o'ylashingizdan to'xting. O'ziga ishongan insonda sizga mehr, sizga ko'z qarashlarida muloyimlik, sizga qanchalikdir rahim tuyg'usi bitta nigohda o'zida mujassam bo'ladi. Shuning uchun qat'iyatni o'sha raso turgan tepadan qarovchi nigohni kuchli inson deb o'ylamang. Manipulyatsiyalar, jamiyat qoidalarini mensimaslik, jazolarga salbiy munosabat bildirish va sizning hayotingizga kirib kelgan insonlarni jazolayman deb qo'rqitish, rasmingizni olib kimlargadir sazoy qilaman deyish, shantaj qilish, tuhmat qilish, gapni orasida aldadim deb o'tib ketishlari bu kichkina aldadim emas.
bu katta aldoqlarni birinchi bosh ko'rinishi mumkin, shuning uchun to'xtang. Xo'p. Psixopatlar da hissiyot defektlari bo'ladi. Yuqorida aytganimdek, rahim, mehrsizlik, beshafqatlik, qonunni mensimaslik, insonlarga yolg'on gapirish, yolg'ondan yolg'ongacha yashash, qarz olishdan, pul olishdan, birovni narsasini berib tur deyishdan uyalmaslik o'sha insonni yoki psixopat yoki sotsiopat ekanligidan dalolat beryaptimi? To'xting. Hurmatli onajon, agar sizning qizingiz yuqoridagi aytib o'tilgan gaplarni gapirib, bugun yig'lab kelganligi, bugun u yigit yaxshi gapirib, gapni orasida urib yuborib, qizingiz o'zi aybdor deganlari yoki gapni orasida o'sha pul so'rab keyin siz oraga kirganingizda yo'q, bu o'zi taklif qildi deb qizingizni yolg'onga ichiga chiqarganlari yoki uni nazorat qilib sizga emas o'ziga bog'lab olmoqchi bo'lganlari, Telegram ijtimoiy tarmog'ini yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlarni o'ziga bog'lab olib, men senga ishonmayman, qachonki men aytganimni qilasan, Telegramingni menga ulab berasan yoki boshqa ishlar qilasan, men senga shunday ishonaman degan nazorat o'rnatayotganligini ko'rsangiz, birinchi o'rinda qizingiz bilan gaplashib oling, to'xtang. Bunday insonlarni yana bitta ko'rsatkichi karyeraga juda ham bog'langan bo'lishadi. Ya'ni 18 yosh bo'lishdan qat'iy nazar, 17 yosh bo'lishdan qat'iy nazar, katta forumlarda ishtirok qiluvchi, o'sha joylarda bosh, o'sha joylarda eng a'losini so'zlaydigan, ammo undan keyin esa ichgan yoki razil yoki bir sizni urib yuboradigan yoki uyaltiradigan yoki ko'plarning orasiga gapingiz tarqatmoqchi bo'lib g'azalatishdim deydigan insonlar bormi? To'xtang. Psixopatlar va sotsiopatlar hamda boyagi aytganimdek sotsiofoblar sizni hayotingizdagi biroz xavfli insonlar. Bunday insonlardan to'xtash juda ham qiyin, chunki yaxshi ko'rib qolish hissi kuchli bo'ladi va ularni bir so'z bilan aytganda sadistik ko'rinishlari, jazolash, sizga berahmlik qilishi, sizdan foydalanishlari, makil xiyla ishlatish, yolg'on ishlatish, ustingizdan nazorat o'rnatish kabi yuqorida aytayotgan sifatlarni mudoq bilib, shunaqa deyaptilar, psixolog tushib aytganlaridan shu narsa esimga keldi dedingizmi? To'xtang. Bu to'xtash sizga nima beradi? Avvalambor natsistlar, psixopatlar ham, sotsiopatlar ham tez yaxshi ko'rdirib olishga juda ham kuchli xarizmasi bo'lishadi. Ya'ni gul beradi, chiroyli gapiradi, ular gapirgan gaplarni hech kimni eshitmagan bo'lasiz. Shuni yaxshi ko'rib qolishi bilan sizni tashlab ketadi. Va siz o'sha kun yig'laganingizni hech kimga ayta olmasdan, sizning yaxshi ko'rib qolganligingizni hech kimga bildira olmasdan yig'lagan joyingizda u yana hayotingizda hech narsa bo'lmaganday paydo bo'ladi. Yana ketadi, yana paydo bo'ladi. Yana ko'ngliz ortadi. Oyog'ingizga yiqilgudek kechirim so'ray oladi. Yig'lab bera olishi mumkin siz qaytishingiz uchun. Siz to'xtang. Bu darsning oxirida sizga psixopatiyalar, psixopatlar, sotsiopatlar haqida testlar beramiz va mana shu testlarni bajarib, sizning hayotingizdagi inson xavfli insonmi, yo'qmi, bu haqda men aytgan ushbu mavzudan ham kattaroq ma'lumot olasiz degan umiddaman. Xavfli insonlarni uzoqlashdi. Men
adashmayman. Buning uchun hozir to'xtayman deyishni biling. Bugungi darsimizda siz qo'rqmadingiz. Siz bilmoldingiz xolos. Yana shunday qizlarimiz borki, meni nazorat qilishni xohlayman. Menga gapi o'tishni xohlayman. Bu haqda keyin gaplashib olamiz. Hozir esa xavfli insonlardan to'xtang. Hurmatli aziz malikam. Mening gaplarimdan balkim 10 yil o'tar, balkim 5 yil o'tar, balkim bor yo'g'i 5 oy o'tgandir. Lekin bu gaplar internetda hozir izlasangiz ham topiladigan gaplar. Mening orqamdagi ushbu rasmni ko'rib yaxshi ko'rmay qolishning iloji yo'q. Shuning uchun rasmga qarab yaxshi ko'rishdan to'xtang. Bu inson butun dunyoni larzaga solgan inson. Keling, kimligi bilan tanishamiz. Politik, ya'ni davlat boshqaruvida bu inson. Bu insonning qo'lida minglab odamlar mana shu inson qarorini kutib o'tirishadi. Juda ham aql, juda ham ma'lumot, oliy ma'lumotni eng oliy darajasidagi bilimlari bor. Bir davlatni ekonomikasini boshqarishga muvaffaq bo'lgan inson. Shunchalik karyerist, shunchalik qarorlari tayin, miyani fikrlash tizimi o'ta ham ratsional. 44 yosh. Qozog'istonning qaysi bir sohasida ministr bo'lgan inson. Birinchi ayoli uning psixopat ekanligidan, urishi, kaltaklashi, tanasiga ziyon yetkazishi, uning boshini juda ham ko'p marotaba urishlari oqibatida psixolog bilan ishlab, sekingina uning hayotdan chiqib ketishga muvaffaq bo'lgan. Ammo ikkinchi ayolini bu inson unga ruhiy zarbalar berib, tana zarbalari berib, uni hayoti yo'q bo'lishiga sababchi bo'lgan. Bu gaplar aytishdan qo'rqmayman va sizni qo'rqitmayman. Men faqat to'xtang deyman. Rasmga qarab turmush o'rtoq tanlashdan to'xtang, chunki rasm shunaqa sizga yoqimli bo'lishi mumkin. Uning qarashlari, qat'iyati, chiroyligi, kiyimlari, salobati sizga hayrat berishi mumkin. Faqatgina yuqorida aytib o'tganim sizni his qilmasligi, sizni tushunishni o'rniga sizni juda ham ko'p sovg'alar bilan ko'mib tashlashi, undan keyin olib qo'yishi, undan keyin jazolashi, undan keyin ustingizdan kulishi, undan keyin sizni osmonlarga ko'tarishi va paq etib yerga tashlab ketishi mana shu berahim psixopatga xos. Bitta o'tinchim bor sizga. Hozir to'xtang. Rasmga qarab xop duvorishdan to'xtang. Shunaqa chiroyli rasmda, shunaqa chiroyli ko'ringan insonlar bo'ladi. Va psixopat o'ta ham chiroyli ko'rinishni biladi va psixopatni juda ham katta erishgan yutug'i, ishi, puli, uyi hamma imkoniyati bo'lishi mumkin. Ammo bitta insoniylik tuyg'uni topa olmadingiz. Bu nima? Bu rahm. U insonda rahm yo'q. Urganda, sizning tanangiz ko'karganida, kaltak yeganingizda, yig'laganingizda, bitta yig'lab ko'rganingizda jim dedim, dedimi? Sizning to'g'ringizda psixopat bo'lishi mumkin. Ko'z yoshingizga qarab ikkilanib, nima bo'ldi? Men adashdimmi? Nima uchun yig'layapsan? Degan munosabat o'sha insonni hech bo'lmasa ko'z yoshingizga befarq bo'lmasligini ko'rdingiz.
shuning uchun balkim mana shu insonni Google'dan, YouTube'dan ko'rishingiz mumkindir. Ammo ko'rmasligingizni ham taklif qilaman, qo'rqmang. Va o'zingizni qo'rqitmang. Ammo bugun xavfli insonlardan o'zingizni asray olishingiz uchun bir bilim olganligingiz va to'xtayman zebin sopa deganligingizni his qilgim keldi. Mening malikam, men sizga ishonaman. Xavfli insonni bu rasmiga uchmaysiz. Men sizga ishonaman. Va turmush qurishdan xavotirlanmaysiz. Chunki bu ushbu kursda bergan bilimlarimiz siz mehrli, insoniy, oqibatli, sizni tushunadigan, sizni qo'llab-quvvatlaydigan insonlar qanday ko'rinishda, qanday so'zlashuvda, qanday munosabatda ekanligini sizga to'lig'icha yoritib bera olamiz. Bugun esa qo'rqmang. Chunki bu insonlarga yo'q deya olasiz.